Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan dori allergiyalari haqida gaplashamiz. Dorilarni qabul qilganda ba'zan noxush holatlar kuzatilishi mumkin. Dorilarning nojo'ya ta'sirlari dori qabul qiladigan bemorlarni 8.3% da odatda kuzatiladi. Yildan yilga dorilarga nisbatan kuzatiladigan allergiyalar ortib bormoqda. Dorilarga nisbatan allergiyani ko'payib borishi birinchi navbatda dorilarni ko'p miqdorda ishlatilishi bilan bog'liq. Shuning bilan birga virusli kasalliklar ham dori allergiyalari kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda. Viruslar dorini immun tizimi tomonidan allergen deb qabul qilinishiga sabab bo'ladi. Dorilarga nisbatan kuzatiladigan nojo'ya ta'sirlar ikkiga bo'linadi. Oldindan aytib bo'ladigan holatlar va oldindan aytib bo'lmaydigan holatlar. Oldindan aytib bo'ladigan dorining nojo'ya ta'sirlari hamma nojo'ya ta'sirlarning 80% ni tashkil qiladi. Bu asosan dorini miqdoriga va qancha vaqtdan buyon qabul qilinayotganligi bilan bog'liq. Masalan, antibiotik qabul qilinganda kuzatiladigan ich surilishlar, antikoagulantlar qabul qilganda kuzatiladigan qon ketishlar, antigistaminlarda kuzatiladigan uyquchanlik. Bu turdagi nojo'ya ta'sirlar immun tizimi ishtirokida kechmaydi va shuning uchun bular allergiya hisoblanmaydi. Oldindan aytib bo'lmaydigan dorining nojo'ya ta'sirlari dorini miqdoriga yoki qancha vaqtdan buyon qabul qilinayotganligiga bog'liq bo'lmaydi. Umumiy dorining nojo'ya ta'sirlarini 10-15% ni tashkil qiladi. Oldindan aytib bo'lmaydigan nojo'ya ta'sirlar ham ikkiga bo'linadi. Immun tizim bilan bog'liq va immun tizim bilan bog'liq bo'lmagan. Agar dorining nojo'ya ta'siri kelib chiqishida immun tizim ishtirok etsa, bu doriga nisbatan allergiya deyiladi. Dori allergiyasi shunday kechadiki, ma'lum bir dorini immun tizimi yot modda deb qabul qiladi. Shu sababli turli xil og'ir reaksiyalar kuzatilishi mumkin. Dori allergiyalarining 68.2% teridagi o'zgarishlar ko'rinishida kechadi. Steven Johnson va toksik epidermal nekroliz. Bu og'ir teri reaksiyasi hisoblanadi. Dastlab isitma va bezovtalik boshlanadi. Keyinchalik terida eridematoz qizil dog'lar hosil bo'ladi. Ular nuqtasimon va diffuz tarqalgan ko'rinishda bo'ladi. Keyingi bosqichlarda terida pufakchalar hosil bo'ladi. Pufakchalar o'rnida nekroz o'choqlar paydo bo'ladi. Dress sindromi. Bu dorilarga nisbatan kuzatiladigan allergiyaning eng og'ir turlaridan hisoblanadi. Bunda ko'plab ichki a'zolar buzilishi kuzatiladi. Bu holatda ham dastlab isitma kuzatiladi. Terida toshmalar paydo bo'ladi. Shu toshmalar bilan birgalikda qon tizimida ham o'zgarishlar kuzatiladi. Keyinchalik jigar va buyrak kabi ichki a'zolarda zararlanishlar paydo bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, Dress sindromi hayot uchun o'ta xavfli hisoblanadi. Dori sababli paydo bo'luvchi qizil valchanka. Bu juda jiddiy holat hisoblanadi. Bunda qon tizimi va ichki a'zolarda o'zgarishlar bilan birgalikda teridagi zararlanishlar paydo bo'ladi. Belgilari: isitma, bo'g'imlarda og'riqlar, artritlar, serozitlar, plevrit, sinusitlar shular jumlasidandir. Vaskulit, ya'ni qon tomirlar zararlanishi, glomerulonefrit yoki nefrit. Bunda buyraklar zararlanadi. Shuning bilan birgalikda yuz terisida kapalakcha ko'rinishidagi qizil toshmalar paydo bo'ladi. O'tkir interstitial nefrit. O'tkir interstitial nefrit dorilar ta'sirida paydo bo'ladigan buyrakning o'tkir zararlanishidir. Bu holatda buyrak to'qimalari jiddiy zararlanadi va funksiyasi buziladi. Asosiy belgilari: teridagi toshmalar, isitma, qonda eozinofillarning ko'payishi va buyrak zararlanishi. Talvasaga qarshi dorilarga nisbatan ta'sirchanlikning oshishi. Bunga asosan quyidagi dorilar sabab bo'ladi: karbamazepin, fenobarbital, fenotoin shular jumlasidandir. Belgilari: teridagi toshmalar, isitma, terida paydo bo'ladigan tuguncha va do'mboqchalar, limfa bezlarining kattalashishi, ichki a'zolarda ayniqsa jigarning zararlanishi. Endi sizlar bilan alohida guruhdagi dorilarga nisbatan kuzatiladigan allergik reaksiyalar haqida gaplashamiz. Beta-laktomaza xalqqa saqlovchi antibiotiklarga nisbatan kuzatiladigan allergiya. Bu guruhga quyidagi preparatlar kiradi. Birinchisi penisillinlar: benzilpenisillin, ampitsilin, amoksitsilin, oksasilin shular jumlasidandir. Sefalosporinlar: sefazalin, ceftriaxon, cefotaxim, cefiroxim, cefepimlar shular jumlasidandir. Karbapenimlar: imipenem va meropenem va monobaktamlar. Bularda hammasi
o'zini ximik tuzilishida beta-laktamaz halqa saqlaydi. Belgilari: qichishish, qizarish, teridagi qizg'ish, dog'lar, yuz, lab, ko'z atrofidagi shishlar, nafas qisishi. Og'ir holatlarda Steven Johnson, toksik epidermal nekroliz va anafilaktik reaksiyalar kuzatilishi mumkin. Reaksiya odatda dorini qabul qilingandan so'ng bir necha minutdan bir soatgacha bo'lgan muddatda rivojlanadi. Lekin ba'zi og'ir reaksiyalar bir necha kun, bir necha haftalardan so'ng ham paydo bo'lishi mumkin. Sulfoninamitlar ko'pincha teridagi qizarishlar va qichishishlar bilan kechadi. Og'ir shakllarda Steven Johnson, toksik epidermal nekroliz, Dress sindromi kabilar kuzatiladi. Vankomitsin bu antibiotikga nisbatan allergiya nisbatan kam uchraydi. Bu preparatni qo'llaganda odatda terida qichishish va qizarish paydo bo'ladi. Bu holat dorini yuborish tezligi bilan bog'liq bo'lib, dorini sekinroq jo'natilganda bu holat o'tib ketadi. Fitoxinonlar, ya'ni ciprofloxacin, levofloxacin kabi antibiotiklarga nisbatan kuzatiladigan allergiya ham yuqoridagi beta-laktamaza halqa saqlovchi antibiotiklarga nisbatan kuzatiladigan allergiya kabi kechadi. Nosteroid og'riq qoldiruvchilarga nisbatan kuzatiladigan allergiya. Bu guruhga aspirin, parasetamol, ibuprofen, diklofenak kabilar kiradi. Bunday allergiyalar odatda surunkali kasallik ko'rinishida kechadi. Klinikasida astma, nafas olishni qiyinlashishi, nafas yo'llaridagi torayish, burun ichidagi poliplarni o'sishi, rinosinusit, ya'ni burun va yondosh bo'shliqlarni surunkali zararlanishi, aspirin va boshqa shunga o'xshash og'riq qoldiruvchilarni ichganda tezda kuzatiladigan nafas olishni qiyinlashuvi. Tadqiqotlarga ko'ra, astmasi bor bemorlarning 10%da, burnida polip bor bemorlarni har 3 dan birida og'riq qoldiruvchilar, ya'ni aspiringa nisbatan allergiya kuzatilgan. Bundan tashqari, aspirin va boshqa og'riq qoldiruvchi preparatlar teridagi torvoq va angenevrotik shish, ya'ni ko'z, qovoq, lablardagi shishlarga ham sabab bo'ladi. Bundan tashqari, allergik reaksiyalar ximioterapevtik preparatlar, biologik preparatlar va rentgen kontrast preparatlariga nisbatan ham kuzatiladi. Endi davolash haqida to'xtalamiz. Dori-darmonlarga nisbatan kuzatiladigan allergiya juda jiddiy holat va har bitta organizmda turli xil kechadi. Kimdadir faqat toshma kuzatilsa, ba'zi bemorlarda qon bosimi tushishi, nafas olish qiyinlashishi, hatto hayot uchun og'ir holatlar ham kuzatilishi mumkin. Davolash ham bemorda kuzatiladigan belgilarga qarab kechadi. Birinchi va eng muhim qadam allergiya sabab bo'lgan dorini darrov to'xtatish zarur. Chunki agar bemor xuddi shu preparatni yana qabul qilganda allergik reaksiya undan ham og'ir ko'rinishda kechishi mumkin. Antigistamin dorilar ko'pincha teridagi yengil qichishishlar, toshmalar, qizarishlar bo'lganda qo'llaniladi. Loratadin, sitrizin, fexofenadin shular jumlasidandir. Glikokortikosteroidlar, ya'ni gormonal preparatlar odatda og'ir holatlarda tavsiya qilinadi. Prednizolon, deksametazon shular jumlasidandir. Adrenalin, ya'ni epinefrin eng og'ir allergik reaksiya, ya'ni anafilaksiyada hayotni saqlab qoluvchi asosiy dori bo'lib hisoblanadi. Bemorda hushi yo'qolishi, nafas olishni qiyinlashuvi, yurak urishi buzilishida qo'llaniladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.